Erkak kishini ishlari yurishmagan payt ichidan baqiradi-da, lekin oilasiga ko'rsatmaydi bu narsani. 2015-2016 yangi o'ylangan paytlarim o'sha qizim tug'ilgan, katta qizim tug'ilgan, 6 oylik. Ertalab ko'chaga chiqib ketyapman ishga. Qizingizni pampers qolmagan, xaladinni ham bo'shab qoldi. Ustida ham televizor yotibdi, uni ham olish kerak deyapti-da. Ko'chaga chiqib ketyapman, kira qilardim ko'chada, taksi qilardim. Xullas chiqib o'sha kuni ishladim. Kechgacha ishladim-da. To'xtab pulni sanasam 80 ming so'm pul bor-da. Kamida 400 ming kerak-da menga. 250 ming televizor ustasiga pampers olishim kerak, mayda chudayin ro'zg'or. Xullas bu ham 400 ming pul o'sha kuni kerak-da menga, lekin pulim 80 ming so'mda. Kechgacha ishlaganman. Endi mashinani ichida shunaqa baqiryapman, endi o'zim ichimdan baqiryapman-da. Yetkazib olmayapti-da o'sha payt, vashi qiyin bo'lgan. Xullas nastreniya yo'q, qaytyapman sekin, uyga qaytib kelyapman. Yo'lda bittasi qo'lini ko'tarib to'xtatib qoldi. Shuna to'xtadim. Kam dedi, 2 astronomdan keyin tushib qolaman dedi. Mayli aka dedim. Xullas 2 astronomdan keyin o'sha Perikroskada Captiva bilan Spark urilgan, shuni to'g'risida to'xtatib yubor dedi. To'xtatdim. Aka dedi, men o'zi asli qo'qonlikman. Bir haftada 3-mashinani uryapman. Shu duo qilib qo'yaman, shu atagan edim deb qo'limga pul beryapti-da. Endi hali pul qaramayapman, nech pul nima. Ya bo'ldi aka dedim, shart emas, shundan ham duo qilib qo'yaveramiz desam, ya aka addushi ataganman, oling dedi. Aka dedim, yordam kerak bo'lsa desam, ya bolalar kelyapti, shart emas aka dedi. Xullas tushirdim, ketdim, puliga qarasam $100 pul beryapti-da, ya'ni odam qo'limga pul berganda $100. O'sha kuni umidimni uzganman-da, to'g'risi. 400 ming pul ishlash uje nerealniy narsa edi-da, uje kech bo'lgan, uyga qaytayotgan paytimda undoq qarasa. Lekin Alloh mehribon-da, rizqingizni beraman desa, qanaqadir vaqtda, minutda berib qo'yar ekan-da, kerak bo'lsa bilmay qolar ekansiz o'zingiz. O'shaning uchun ishlaringiz yurishmayaptimi? Sababini qiling, harakatingizni qiling. Alloh o'zi o'rnini to'lg'izib qo'yadi. Bugun bo'lmasa ertaga. Siz bilan men o'ylaganimiz bilan, men o'ylaganimiz bilan foydasi yo'q-da. O'ylaydigan o'zi tepada-da. Rizqimizni hammasini o'zi to'lg'izib, hammasini zo'r qilib qo'yadi, joyida qilib qo'yadi.